Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana Xudo xolasa navbatdagi stadionimiz ham juda chiroyli holatda bitdi, ko'rishlaringiz mumkin. Bu stadionimizni eni 22 metrga 42 metr. Arkalilarimiz ko'rishlaringiz mumkin. Kimda shunaqangi xizmatlar bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Firmalarimiz orasi 2,5 metrdan qo'yilgan. Sentrdan ko'rinish holati. Bunimiz uji mana tagiga zasipkalari ham bo'ldi. Xudo xolasa qumi tashalgandan keyin ustiga chim yotkiziladi. Orqa oldi keyin bo'ladi. Bu polni bekiladigan. Tunikalarga zakas berganmiz, xudo xolasa. Tunikalari kelsa, ustalarimiz qatiradi, xudo xolasa bitadi. Shunaqangi xizmatlar bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Cheka qismimiz 4 metr ko'tarilgan. 4 metr ochiq bo'ladi. Setka to'sadi buni.